Dada. Anav shuncha yildan beri yolg'izsiz. Shunga siz o'ylab Xorazm aka olib kelsa ketyapman. O'zim bacham. Kadi yemagan ancha bo'lgan o'zim. Bor hay olib kel. Ha, Bacham kadi keltirsa nasib bo'lsa. Kadi bichak, kadi manti. Kadidan samsa qilib yeymiz. Ha, qilishni bilmayman-ku, YouTube'dan ko'rib o'rganamiz. Ha. 10 yil bo'libdi o'zim kadidan ovqat yemaganman. Assalomu alaykum, Deb restoran kanalining aziz muxlislari. Bugun milliy taomlarimizdan bo'lgan qovoqli manti tayyorlaymiz. Dada, siz aka olib keldim. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Kadi qani? Yo'q, yo'q. Mana qara, kadi qani? Ana shu kadi. Bu qiziqachaga jilli. Men videolarni ko'rayapman, kadi manti qilamiz deb. Voy dada, Xorazmda qizlar kadi deydi. Siz olib keling. Ha, sen. Ha, bu kadini aytdingmi? Ha. Kadi deganmi? Ha. Ey, man ola. Ey, kadim mani. Hey, mazlum mana melovlaringizdan o'zim aynaning.